Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Lazbek va siz har doimgidek Lazbek uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, har doimgidek videoroliklarimiz har xil tarzda bo'ladi. Ya'ni bir xil videorolik chiqarmayapmiz har xil avtomobillardan. Kommentariyada yozilgan fikrlarni inobatga olgan holda biz videorolik tayyorlamoqdamiz. Sizda ham sotiladigan avtomobilingiz bormi? Albatta, mening Telegram orqali rasmlarni va ma'lumotlarni yuborsangiz agar, men albatta keyingi videoroliklarim orqali va'da bermayman, birdan keyingi videorolikda qo'yaman deb, keyingisida, balki keyingisida qo'yishimiz mumkin. Albatta qo'yamiz. Barchangizga rahmat, qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun, kommentariyada fikrlaringizni yozayotganingiz uchun. Xudo xohlasa, karantin ochilgani bilan biz albatta har doimgidek sizlarga ajoyib bo'lgan mashina bozor narxlari deymizmi, qurilish materiallari narxlari deymizmi, har birisidan qo'yib borishga harakat qilamiz. Sizlarni albatta talab va istaklaringizga binoan videorolik chiqarmoqdamiz. Hozirgi videorolikimizda arzonroq, qimmatroq Jigulilar bo'ladi. Ya'ni Jiguli avtomobillarini anchadan beri chiqarmaganimiz uchun uzr so'raymiz. Lekin hozirgi avtomobillar albatta sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Har doimgidek do'stlar, bozorda bozor ishlamayotganiga qaramasdan bizda avtoelon.uz mobil ilovasi mavjud. Ya'ni avtoelon.uz mobil ilovasi orqali siz hozirgi vaqtda nafaqat avtomobillarni qidirishingiz, sotishingiz, sotib olishingiz, daje avtoelonda o'sha sotayotgan avtomobilingizni dastavkasi bor yoki yo'qligini, ya'ni dastavkali bor avtomobillarni ham xarid qilishingiz mumkin. Ba'zi insonlar sizga masalan avtomobil taklif qilishadi, mana dastavkasi bor deb yozilgan, ushbu avtomobilni kiras bemalol telefon orqali bog'lanib, narxini kelishgan holatda avtomobilingizni o'sha kelishgan holatda albatta yetkazib berish imkoniyati ham ega bo'lasiz. Samarqand viloyati bo'yicha bu narsa ishlamoqda, Samarqand shahri va viloyati bo'yicha. Avtoelon.uz mobil ilovasini opisanidagi silka orqali ko'chirib oling, hoziroq ishlating. Biz esa sizga manzur keladigan videoroliklar boshladik. Xo'p, mana do'stlar, videoroligimizni boshlab oldik. Bugungi videoroligimda aytib o'tganimdek, faqat arzon avtomobillar, ya'ni Jiguli avtomobillarini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Anchadan beri Jigulilarni ko'rsatmagandim. Oldimizda Jiguli VAZ 2106 avtomobili turibdi. 1975-yilda ishlab chiqarilgan, gaz o'rnatilgan, rang to'liq kraska qilib, to'liq tayyorlangan avtomobil. Motor xarajatlari yo'q deb aytishmoqda. Narxi 9 million so'm kami bor, ya'ni kelishsa bo'ladi. Avtomobilni Samarqanddan turib xarid qilsangiz bo'ladi. Albatta telefon orqali bog'lanib, bemalol qolgan ma'lumotlarni bilib olsangiz bo'ladi. Jiguli avtomobilimiz 06 aytib o'tdim. Xo'p, davom etamiz Jigulilardan. Keyin ko'rsatadigan avtomobilimiz 07 07 kuzov VAZ 2107 86-yilda ishlab chiqarilgan, albatta 07 ga qiziqadigan insonlar bo'ladi. Gazi propan, avtomobilda motor holatlari yaxshi deb aytishmoqda, xarajati yo'q ekan. Avtomobil 1600 dollar kami bor deb aytishmoqda, ya'ni 16 million so'mdan sal ziyodroq bo'ladi. Yana kelishsa bo'ladi deb aytishmoqda. Avtomobil Samarqandda joylashgan ekan. Kraska bo'lgan albatta to'li kraska bo'lgan, lekin detallarda almashgan detallari yo'q ekan. Detallari ya'ni radnoy turibdi, usiletlari polni tekshirib olsalar bo'ladi. Avtomobilni narxini ham albatta kelishtirib savdo qilsalar bo'ladi. Xo'p, davom etadigan bo'lsak, keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz yana bir 06 ni ko'rsatmoqchiman sizlarga. 1984-yilda ishlab chiqarilgan, oldimizdagi 06 avtomobili turibdi. Zadnimos korobkalari zo'r deb aytishmoqda, motor korobkalarida yaxshi, xarajati yo'q deb aytishmoqda. Ya'ni shu chisti qarab yurilgan mashin, dehqonchilik uchun minilgan, lekin bunaqa hamma joyini masalan qarab, akkuratni qilib, ustaga ko'rsatib, mana motor sostanlarini ham ko'ryapmiz. Avtomobilni 6 million so'm so'ralyapti ushbu avtomobil uchun. Albatta bu narx yakuniy emas, kelishib savdo qilsa bo'ladi, ya'ni kelishtirib oladigan insonlar bo'lsa, masalan yem tashishga deymizmi, uyda dehqonchilikka deymizmi, qishloq tomonlarda albatta bu Jiguli avtomobillari juda ham zo'r avtomobil, qulayligi ana shu xarajati kam bo'ladi qolgan avtomobillarga qaraganda. Xo'p, davom etamiz. 06 ni yana bir 06 ni ko'rsatamiz. Ushbu 06 imiz esa tayyor qilingan 80-yil, polni kraska sepilib, motorlari qilinib, propan gaz o'rnatilib, hammasini qilingan ekan, ko'ryapmiz, bagajlarigacha qo'yilgan ekan. Xo'p, avtomobilni narxiga keladigan bo'lsak,
16 15 milyon 15 milyon naqd pulga so'rilyapti. Albatta narx yakuniy emas, savdolashib yana bundan ham kelishtirib olsalar bo'ladi. Glavnisi sizga agar mashina yoqqan bo'lsa, avtomobil yoqqan bo'lsa kelishsa bo'ladi. Agar yoqmagan bo'lsa, keyin yana hozir videomiz davomida yana bir 06 larni ko'rsatishga harakat qilamiz. Davom etamiz mana. Yana bir 06 1990-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, 11 motor, 01 11 motorda 21011 motor turibdi avtomobilda. Metan gaz 65 litrlik o'rnatilgan. Salon ichlari o'rtacha, uni ko'ryapmiz. Uncha butun raspu bo'lgan emas, to'liq akkuratnicha mana. Gaz zapravkasi motor ichidan, akkumulyatori ko'rinishdan yangi. Xo'p, narxi 20 million so'm. Shu avtomobil uchun 20 million so'm so'ralyapti. Nimaga desangiz, agar bu avtomobilning kraskalari radnoy ekan, ya'ni kraska sepilmagan ekan. Albatta buni tekshirib olsalar bo'ladi, narxini ham savdolashsa bo'ladi. Bu oxirgi narx emas. Bemalol savdolashib kelishsalar bo'ladi. Avtomobil Toshkentda, viloyati Toshkent shahrida joylashgan. Xo'p, davom etamiz. Keyin ko'rsatilgan avtomobilimiz yili 90-yil 2107 ni ko'rsatamiz. Ushbu 07 avtomobilimiz 17 million so'm so'rilyapti. To'liq kraska qilingan, gaz o'rnatilgan, xarajatli joylari yo'q deb aytishmoqda. Albatta ushbu avtomobil uchun ham kelishib savdolashsalar bo'ladi. Narxi yakuniy emas. Avtomobil Buxoroda joylashgan, Buxoro shahrida. Hozirgi vaqtda karantin tufayli masalan savdolashib, keyinchalik viloyatlararo yo'llar ochilgandan keyin haydab kelib o'xshalar bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Keyin ko'rsatilgan avtomobilimiz 03 bo'ladi, 03 2103 kuzov. Xo'p, 83-yilda ishlab chiqarilgan, metan gaz o'rnatilgan, 80-talik. Avtomobil to'liq ichlari chiroyli qilingan ekan, ya'ni mana qulaylik jihatlaridan magnetofon, kemut kolonka, medikar pult qilingan, poli sentr zamon qo'yilgan. Narxi 18 million so'm, kami bor. Samarqand viloyati Samarqand shahrining avtomobili, agar ma'qul kelgan bo'lsa, kraskasi radnoy deb aytishmoqda, ya'ni chepilgan joylari bor, lekin o'zi radnoy ekan. Albatta savdo qilib yana kelishsalar bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. 03 ni bagajini ko'rsataylik. Mana gazi turibdi, chirik joylari yo'q. Mana ko'ryapmiz bagajlarda. Xo'p, keyingisi 21011 avtomobili, ya'ni o'sha 011 larni yoqtiradigan, 011 larni tuning qilib chiqaman degan insonlar uchun mana tayyor 011 arzonroq varianti. Masalan, 01 motor turibdi, korobkalari, zadniy moslari, korobkalari adashmasam 4 talik bo'ladi zavodskoyi. Xo'p, tezda sotiladi deb aytishmoqda. Narxi 6 million so'm. Narx yakuniy emas, albatta savdolashib yana kelishsangiz ham bo'ladi. Agarda avtomobil sizga manzur kelgan bo'lsa, srochniga sotiladi faqat avtomobil. Mana tashqi ko'rinishlaridan u diskalar ham qo'yib qo'yishibdi, rangi qizil. Narxi 6 million so'm. Xo'p, davom etamiz. Jiguli avtomobillardan ko'rsatishda bugun harakat qildik. Mana 2012-yilda ishlab chiqarilgan, oldimizda 07 avtomobili, 07 ni yangirog'i, motori injektoridan bo'lsin deb so'raydiganlar uchun mana injektor motorida 07 2012-yilda ishlab chiqarilgan, gazi propan, srochnaga sotiladi. 3,5 ming dollar so'ralish narxi, albatta kami bor, kelishi deb beradilar. Samarqandda avtomobil, Samarqand shahrida joylashgan. Kraskalar radnoy deb aytishdi. Albatta yana tekshirib olsalar bo'ladi. Sepilgan joylari ham yo'q ekan, hamma joy radnoy ekan avtomobilni. Probegi 89 ming kilometr. Ushbu avtomobilni probegi haqqoniy o'ziniki, 89 ming kilometr yurgan. Xo'p, davom etadigan bo'lsak, keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz Jiguli avtomobillari qatoridan 06 kuzovda. Davom etamiz. Bugun ko'ryapsiz, 06 lar ko'proq tushgan. Albatta 06 avtomobillarni xaridorlari ham shunga yarasha ko'p. 82-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil, oldimizda
turiq kraska qilingan, motor holati yaxshi, ya'ni motorda kamchiliklari yo'q deb aytishmoqda. Zadniy mosta tovushi bor ekan ozroq. Avtomobil benzinda harakatlanmoqda, narxi 11 million so'm kami bor. Avtomobil Samarqandda hozirgi vaqtda agar kimda-kim sotib olmoqchi bo'lsa, albatta telefon orqali bog'lanib kelishsangiz bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. 06-91-yilda ishlab chiqarilgan. Ko'ryapmiz, tashqi ko'rinishlardan o'rtacha sostayanda avtomobil. Motorda holatlar yaxshi, salon ichlarida mana magnitofon qo'yilgan, o'rtacha sostayanda avtomobilning ichki ko'rinishi. Narxi 10 million so'm so'ralyapti. Ushbu avtomobilning hozirgi vaqtda xarajati yo'q. Faqat balonlarda xarajati bor. Atak mana bu korobka deymizmi, zadniy mos tovushlarida deymizmi, motorda deymizmi, kamchiliklari yo'q ekan. Albatta narxi ham yakuniy emas. Gazi metan mana balonni ko'ryapmiz. 80 talik adashmasam baloni. Tag qismlarida chirik joylari ham yo'q ekan. Xo'p, 07 avtomobildan davom ettiramiz. 92-yilda ishlab chiqarilgan, oldimizdagi 07 avtomobili oq rangda ko'ryapmiz. Avtomobilning holati yaxshi, o'rtacha, mana salon ichlarida ham o'rtacha sostayanda. Xarajatli joylari yo'q, hech qaysi joyda xarajat yo'q. Haydovchi uchastkalarida deymizmi, motorlarda deymizmi, mana diskalar ham o'rnatilgan avtomobilda, faqat mana kraskasi o'zroq uchgan joylari bor ekan. Ichki qismida kraska bo'lgan joylari bor, o'zi kraska bo'lgan to'liq, lekin hozirgi vaqtda mana o'rtacha sostayanda kraskasi turibdi. Narxi 15 million so'm, narx yakuniy emas, savdolashib olsalar bo'ladi. Avtomobil Samarqand shahrida joylashgan. Xo'p, davom etamizda yana bir 21.07 avtomobilni ko'rsatamiz. 98-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil oppoq rangda. Kraska bo'lgan joylari bor, lekin avtomobilni radnoy ekan, kuzovi radnoy, detallari almashmagan, bunaqa to'liq kraska emas, faqat pitno bo'lgan joylari bor ekan. Gaz metan o'rnatilgan, narxi 2.5 ming dollar kami bor. Agar yoqqan bo'lsa, bemalol telefon orqali bog'lanib, savdolashib olsalar bo'ladi deb o'ylayman. Avtomobil naqd ustasida, motorlarida, hadoylarida kamchiliklari yo'q. Xo'sh, davom etadigan bo'lsak, keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz 06 VAZ 2106, 83-yilda ishlab chiqarilgan, tayyor qilingan avtomobil, to'liq kraska sepilib, naqd qilingan. Ya'ni hozirgi oladigan odam hech qayerga xarajat qilmaydi, kraska joylariga ham, mana gaziga ham, motoriga ham hammasi tayyorlangan. Avtomobilning xarajati yo'q deb aytdim. Umuman hozir avtomobil benzinda hamda propanda harakatlanadi. Narxi 18 million so'm. Bu avtomobilning narxi yakuniy emas, albatta kelishib savdolashib yana kelishsa bo'ladi. Avtomobil balonlariga ham, diskalariga ham, orqa bagajlariga ham darajada e'tibor berib, hammasiga qaralgan. Samarqandda joylashgan ushbu avtomobil bemalol telefon qilib bog'lanib savdolashsalar bo'ladi. Davom etamiz, yana bir 21.06 avtomobilni ko'rsataman. 85-yilda ishlab chiqarilgan, ushbu avtomobil ham tayyor qilingan. Ya'ni mana oxirgi ko'rsatayotgan ikki avtomobilimiz, ushbu avtomobilning narxiga e'tibor beramiz, 2700 dollar. Nima uchun ushbu avtomobilning narxi qimmat deydiganlar bo'lsa, albatta ushbu avtomobil to'liq ichlarigacha, salonlarigacha, chixollarigacha qip chiqilgan avtomobil, motorlari usilit qilingan, ya'ni o'zini motor usilit qilingan to'liq. Albatta narx yakuniy emas, kelishib savdolashsa bo'ladi va bemalol kimga yoqqan bo'lsa, ushbu 06 avtomobilning ishqibozlari bo'lsa, telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi.
Xo'p, davom etamiz. 2101 avtomobilni ko'rsatamiz. Oldimizdagi 2101 avtomobili. Xo'p, bu ushbu avtomobil ham to'liq tayyor qilingan. Motorlarga e'tibor beramiz. Motorlari to'liq usilit qilingan. Avtomobil metan gazda ham, benzinda ham harakatlanadi. Salon ichlariga ham e'tibor beradigan bo'lsak, chixollari to'liq tayyor qilingan. Ushbu 2101 avtomobilimiz 80-yil ishlab chiqarilgan bo'lishiga qaramasdan, tashqi ko'rinishlari ham chiroyli sostavda turibdi. Avtomobilning narxi $2200, kami bor albatta savdolashsa bo'ladi. Kraskalari radnoy, kraskasi radnoy, to'liq radnoy kraskada, lekin mana ichlari tayyor qilingan, gazli metan qo'yilgan. Albatta telefon orqali bog'lanib, savdolashib kelishsanglar bo'ladi. Yoqqan bo'lsa davom etamiz. 02 avtomobilni ko'rsatamiz. Furgon bo'ladi. Ushbu avtomobil 02 furgon deyiladi. Avtomobil qizil bordovi svetda, motorlari zo'r, korobkalari yaxshi deb aytishmoqda. Egalari tomonidan salon ichlari chixol qilingan, magnitofonlar qo'yilgan. Xarajati yo'q avtomobilni ishlash uchun, ya'ni mana shu furgonda yuk tashiyman deysizmi, ishlayman, o'zimizni dehqonchilik uchun ishlataman deysizmi, albatta avtomobil naqdusa senda. Narxi $1400 kami bor. Samarqanddagilar bo'lsa, Samarqand viloyati Samarqandda bemalol savdolashib olsalar bo'ladi. Avtomobil yoqqan bo'lsa, ishlash uchun olaman degan bo'lsangiz, agar bemalol olsalar bo'ladi. Davom etamiz. Keyingi ko'rsatadigan avtomobilimiz 21011. Ushbu avtomobil 84-yil ishlab chiqarilgan qizil rangdagi 011 avtomobili. Salonlariga e'tibor beramiz. O'rtacha yaxshi. Eski mashinalarga qaraganda ancha yaxshi, mana o'zining yiliga qaraganda yaxshi avtomobilni. Saloni, motoriga e'tibor beramiz. Motorlari ham o'rtacha sostavda turibdi. Avtomobilda metan gaz o'rnatilgan. Korobkalari hamda zadniy moslarda tovushlari yo'q. Narxi 17 million so'm. 5-talik saka diski o'rnatilgan avtomobilda ko'rib turibmiz. O'rtacha sostavda, agar yoqqanlar bo'lsa, mana shu 011 avtomobilni mana gaz metanlari bilan tayyor sostavda xarid qilsalar bo'ladi. Narxini ham endi 17 million degani bu oxirgi summa emas, albatta kelishib savdolashib olsalar bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Oxirgi ko'rsatadigan avtomobilimiz Jigulla qatoridan. Men harakat qildim bugun iloji boricha sizlar so'ragan barcha avtomobillarni ko'rsatishga. Ushbu avtomobil 06-93 yil, 55 ming yurgan, даже yurgan yiligacha radnoy ekan. Avtomobil to'liq radnoy, bunaqasi yo'q hali, radnoy avtomobil. O'zbekistonda deyarli sanoqli ushbu avtomobillardan. Faqat turgan mashina bemalol tekshirib, Jigulini ashaddiy ishqibozlari bo'lsa tekshirib, Toshkentda turibdi mashin, savdolashib, kelishib narxini $5200, albatta bu avtomobil uchun qimmat, endi antikvar mashinalar uchun baribir arziydi deb o'ylayman. Narx yakuniy emas, savdolashasizlar, yoqqan bo'lsa albatta ko'rishib gaplashsalar bo'ladi. Xo'p, ko'rsatdik, iloji bo'lsa eskilarini ham, yangilarini ham, qilib chiqilganlarini ham, tayyor qilinganlarini ham hammasidan iloji bo'lsa ko'rsatdik. Sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa bir dona like'ni srazu bosasizlar. Kommentariyada kelgusi videoroliklarimizda qanday avtomobillarni ko'rishni xohlaysiz? Albatta sizning fikringiz biz uchun juda ham muhim do'stlar. Barchangizga rahmat. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha siz bilan har doimgidek Lazbek bo'ldi do'stlar. Barchaga rahmat. Sog' va salomat bo'ling.